Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon Markaziy Osiyo davlatlarini Afg'oniston bilan chegaralarini himoya qilish uchun birlashishga chaqirdi. Bu haqida Sputnik xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Rahmon 25-yanvar kuni Markaziy Osiyo va Xitoy davlatlari rahbarlarining sammitidagi nutqida bu bo'yicha fikr bildirgan. U afg'on muammosi jiddiyligicha qolayotganini qayd etgan. Mamlakatimiz hamisha Afg'onistonning tinch va barqaror davlat sifatida shakllanish tarafdori bo'lgan. Biz BMT chaqirig'ini qo'llab-quvvatlaymiz va qo'limizdan kelganicha afg'on xalqiga insonparvarlik yordamini ko'rsatishda davom etamiz, deydi Emomali Rahmon. Shuningdek, Tojikiston rahbari qo'shni mamlakat hududida terrorchilik va ekstremistik guruhlar faollashgandan xavotir bildirgan. Bundan kelib chiqib, biz Afg'oniston bilan chegaralarni himoya qilishni kuchaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar ko'rmoqdamiz. Tegishli idoralarimiz o'rtasidagi hamkorlikni yanada kuchaytirish tarafdorimiz, degan Rahmon.